Bunaqa chiroyli ko'ylaklarni o'zim обзор qilib bermasam, bular sizlarga yaxshilab обзор qilib berisha olmayapti. Nevshoz Collection shunaqa такой chiroyli вечерний кофта юбка deysizlarmi, ko'ylak deysizlarmi, hammasi kelgan. Mana bunaqa голубой rangi ham bor, и молочный цвет i ham bor. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Man o'zim розовый rangini kiyib oldim. Розовый rangni yaxshi ko'rganim uchun xuddi shunaqa fasonda bunaqa materialligi ham bor. Bu sal to'qroq розовый ekan gulchasi, buniki ochroq розовый ekan. Вообще chiroyli расцветка lar bor. И undan tashqari mana bunaqa ko'kni, mana buni qaranglar, qanaqa chiroyli. Юбочка si ham вообще asal ekan. И bunaqa расцветка si ham bor. Voy, har safar yangilik qilib olib kelaverasizlar, har xil chiroylilardan. Voy, mana buni qaranglar, assa, buni kiysanglar, yenglarim mundoq tashlab turadi-yu, mana oppoq каблук lar bilan ketadi-yu. Qayerga kirib borsanglar, hammani ko'zi sizlarda bo'ladi deb ishonaveringlar. Mana bunaqasi ham bor ekan, mana. Yenglari to'r. Mana bu вообще chiroyli, judayam. Oh, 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 oh. Vau! Vau, mana buni bundan keyin shuni kiyib ko'rsating, hop, juda chiroyli ekan. Buni qaranglar, qizil rangi ham bor ekan, коричневый rangi ham, qip-qizil mana bunaqa цвет i ham bor ekan. Bu boshqa fason faqat. Mana, manekenda ko'rsatgin, manekenda qanaqa turadi bu. Buni qaranglar, mana butlari ochilib, chiroyli, asal, shokolad bo'lib yenglari tushib turadi. Xullas, Nevshoz Collectionda yangi вечерний kiyimlar kelgan, kelib tezda olinglar, narxlari вообще bomba.